Assalomu alaykum azizlarim, kanalimga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga karizchi karam salat retsepti bilan bo'lishmoqchiman. Buning uchun bizga kerak bo'ladi karam. Karamlarimizni o'rtasidan bo'lib olamiz. Va mana shunaqangi qilib, katta shaklda qilib to'rab olamiz, to'rburchak shaklda. Va idishchamizga solib olamizda bir osh qoshiq tuz solib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Yaxshilab aralashtirib bo'lgach, 30 minutga olib qo'yamiz. Bir dona piyozimizni to'rab olamiz. Bir dona ko'k bolgarski va bir dona qizil bolgarskini ham mana shu shaklda qilib to'rab olamiz. İki dona kichkinaroq sabzdan foydalandim. Sabzlarimizni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Va tovamizga yog' solib, piyozlarimizni qovurib olamiz. Piyozlarimiz qorilib olgach, bolgarskilarimizni solamiz. Ketidan sabzni ham solib, yaxshilab qovurib olamiz. Mana karamiz 30 minutdan keyin suvini olib tashlaymiz sig'ib. İki dona bodring va bir dona pomidorimizni ham to'rab olamiz. To'rt-besh dona chisnogimizni ham to'rab olamiz. Qirg'ichdan chiqarsangiz ham bo'ladi albatta. Endi qovurib olgan masalliqlarimizni sovib olamiz. Bir choy qoshiq paprika, bir choy qoshiq tuz va bir choy qoshiq murch solib, yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Va bir osh qoshiq uksus solib yubordim. 70%li uksusdan va yaxshilab aralashtirib ozgina dam oldirib qo'yamiz. Mana
Mana salatimiz ham tayyor bo'ldi. Sizlar ham albatta tayyorlab ko'ringizlar. Kanalim yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videolarimda ko'rishguncha sog'omon bo'ling.